Assalomu alaykum. Sardor Uzb kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Nima? Qo'tag'imni mana yebsan. Bu Manu nima bo'pti? Manu nima? Man senga hozir spitana kelgan paytda Yo'q, mana o'rgataman. 3x mana bu nima? Долбоёб, блядь. Bu spitana emas, нахуй. Ha nima aka bitta Долбоёб, блядь, uch men barobar. bilamanmi, sen bilasanmi? Yeban yaqinda chiqqan. Odam bo'lib turib menga aql o'rgatasan, блядь. Qachon chiqqansan sen, chumo? Ola, ket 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 gullar, gul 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 gul. Bu anu oddiy. Испытание o'zi bilinadi, gul. Gul. O layk bosinglar, nima efirim qotib qolyaptimi? Onasini sizga layk kelmayapti. Layk, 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 efirim qotib qoldi, по-моему. Agar gullar Ha, o'tib otilmasa beringlar, shart qilinmaydi. Qani? Испытание kelsinchi, ko'raylikchi mana. Испытание. Mana keldi mana. Marhamat. Испытание. Mana endi испытание Ha, beryapti. Хорошо, хорошо. Испытание. Endi испытание beryapti mana. Mana 3x berdi, mana 3x berdi. Bilaman-ku. Aha. Mana 3x berdi. 3 dona gul tashlaylar, aqayam baqayam. Birovlardan yalinma ya, so'ramayman. Испытание bo'ladi menga bu joyda. Tashlaylar. 3 ta aqa, 3 ta baqa tashlaylar. U bitta tashaldi. Rainbowga bitta tashaldi. Qaramayman ham. Aha. Tashlaylar Rainbowga. Rainbowga o'tib turib, испытание ni o'tib beringlar. Jalab tashlanglar. Meniki ham qotib qoldimi? Oldin mendan o'tib qo'yinglar, 3ta, 3ta gulni o'tib qo'yinglar menga. Bila o'zbekcha qilib tushuntiray sizlarga. 3ta qilib o'tinglar mendan. Keyin aqqa o'tib 3ta tashlab qo'yinglar. O'tinglar испытание dan. O'tdik. Ali aka, assalomu alaykum akam. Ali akam ham kelibdi. U tomondan ham 3ta o'tib beringlar. U ham o'tdi, mana deysiz. O'tdi u ham. Ana o'tding endi, ha, o'g'lim, o'tding mana. Mana endi o'tding mana испытание dan. Ana. Bitta gul yana. 3x. Mana. 3 ta gul. Ana 3x. o'tding. Endi o'tding. 3x. Endi 3x. 3x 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 3x. Aka bir siki. Ali aka zo'rmisiz aka? Zayniddin aka bitta buni bir yor, ko'tini yoray aka. Ko'tini bir yoray buni. Yengil yengil o'tdi debdi. Tamom, o'tgan bo'lsa biz ikki shotimizni ko'tarib beringlar. Bizni shotimizni ko'tarib beringlar. Qani endi bular bahona qilalarmikin? Men qarab turibman man. Испытание dan o'tilmadi hali. Ko'rib o'tiribman men. Испытание dan o'tilmadi. Испытание dan o'tilmasa shart qilinmaydi. Olmayapti 3x so'rayapti. Onangni omidan испытание o'tmaysan, испытание dan испытание dan o'tib turibsan be. O'shada 3x so'rayapti. Shunday bilinib turibdi-ku. Ha? 3x. Bo'ldi, испытание si ham tugadi. Tugadi mana. Tugadi молодец. Tugadi. Aha. Endi shart qilasan. 3x. Endi shart qilasan. Endi shart qilasan. No, odamlar ham bilib turibdi. Bosing tuda-suda deb yozyapti, lekin hech kim bosmadi. 3x betda rol o'ynaydi ham. O'tilmadi-ku. Ha, otilmasa ham 3x dan o'tdingmi? Испытание da o'tdingmi? Ha? Испытание dan Man hamma bilan o'tdingmi? shunaqa o'ynayman. Tush qaranglar, konchunniy bo'lib ketgan-da bu onangni ko'tiga sizga biladi. Konchunniy bo'lib ketgan, shuning uchun biladi, boru. Даже Tush. boshqa ведущийlar bilan shunaqa o'ynaganman. Mindan o'tkazib qo'yinglar akalar hozir. Min ham bo'lmadi endi mazga sikadi hozir. Ne biz ham sikildik. Shart qil. Qo'tag'im yeyapsan jalab. Nima qilmaysan? Shot bo'lmadi-yu. Ming bo'lmading-ku. Ko't. Qanday shot olmaydi? Ming bo'lmading-ku, haromi. 2400 turibdi. 2400 ni ko'rmadingmi? 200 214. 200 2014 ni ko'rmadingmi? Tag'im yeyapsan. Og'ala bosinglar, go. Hamma like. Долбоёб, блядь. Go, испытание. Nega испытание va ming? Mana испытание. Jala boshim yomondan qarab og'riyapti. Ugh. Ah, onang. Ah. Mana odamlar like ham bosmayapti. Qarab o'tiribdi bular. 114 ta odam, блядь, сука, bossa. Nima qilib o'tirsin? Испытание. Esikdi miyangga qo'tag'im aka. Miyamda go'shini og'ritdi bu onangni ko'tiga sizga. Miyamda go'shini og'ritdi bu onangni ko'tiga sizga. Ha, qochib chiqib ketyapsan, qo'toq, блядь. Ha? Ey, chiqib keta qolyapsan. Hı? Bari shart qilmaysan, qo'tag'im bilan. Miyani go'shiga qo'tag'im. Ming bo'l. Ming bo'lsam ham qilmaysan baribir shart. Menga 5x испытание. O'ynayveraman, похуй. Tushundingmi? Любой shartda o'ynab kelganman-ku, долбоёб. Qayerda любой shartda o'ynagansan? Esingdan chiqdimi? A? Qachon? Долбоёб, любой o o'ynagan paytlarim esingdan chiqib ketdimi? Endi ba'zi narsani san eslolmayapsan-da просто. Men shuncha paytdan beri aytib kelganman shu narsani, o'ynab kelganman. Xo'pmi? Sen o'zingcha aniq qilaverasan, bila bilmadim mumkin sen shu. E, bilasiz, effektdan bilasiz. Nima qilganman? Paytgacha o'ynab kelganman-ku shartlardan, to'g'rimi? E, bila nima u bunaqa bo'lib qolyapti, bila effekt. Shu paytgacha, to'g'rimi? Nimada o'ynab kelgansan shu paytgacha? Kelganman-ku, seni ham sikdim o'sha payt. Esingdan chiqdimi, ko't? Kimni sikding? Qachon sikding? Qayerda sikding? Nima uchun sikding? Va? Sher akam, donatim bo'lgan paytda ham ish chiqardim-ku. Qani sher akang? Qayerga ketdi u sher akang? Yo'q. Sher akang qayerga ketdi? Bilmayman. Qayerga ketdi sher akang? Kim biladi? Ha? Bilmayman. Sen jalab xo'r bo'yapsan, bilyapsanmi? Nima xo'r bo'ladi? Hı? Senga skvaraman, Rembo, блядь. Ha, блядь. Jalab shu o'zing qo'yasan-ku buni. O'zi shunaqa bo'lib qoladi effekt, долбоёб telefonani. Qo'tag'im deyapsan. To'g'risini. Seni hayotda maqsading nima? Ko't sikish, sani ko'tingga sikish. Ko't sikish deydi. Erkak sikasanmi? Похуй. Ha? Похуй, o'zing majbur qilyapsan, sikaman нахуй. Yo ko't sikaverasanmi? Ha, u bu kim zakazlar chiqib qolsa, mani oldimga kelsa, o'zim qashilab qo'yaman. Yo ko't sikasanmi, erkak sikasanmi? Farqi yo'q menga, pulini bersa sikaveramiz. Iya. Aka bu ko't sikar ekan-ku bu. Ha bu ko't sikar ekan-u. Ko'tni yalab sikasanmi, yalamay sikasanmi? Ashshog'imgacha tiqaman. Ko't sikadigan biladi odamlar ham ko'payib ketdi. Bu ko't sikadi. Ayta bittasi rubay o'ynamoqchi. $100 ga amyalayman deb chiqsa mana u. Qanday bu aka, bu qanaqa dunyoda qolib ketyapmiz? Erkechaga boru. Qanday dunyoda? Qanday dunyoda qolib ketyapmizki, bila shunday bo'lyapti aka. Sardorga aytish kerak debdi. A Sardor nima qiladi buni Sardorga aytsa? Bu ko't o'g'nalmayapti-ku aka. Bu ko't o'g'nalmayapti, ko't sikaman deb yotibdi. Hamma millat so'kib tashlayapti bu chumo bilan. 4 million pulim ketdi-ku, asabim buzilyapti, suka bilan. Nima qilyapti? Gandon bilan. Sen qo'tog'da ham tushunasanmi, suka, lekin topishim kerak baribir. O'sha odamni, olgan odamni. Nimasini topishing kerak? Meni urib ketgan odamlarni va pulimni olgan. Ha endi ko't o'rgandan keyin uradida biladi, hammaga hujjat qilgandan keyin. Qo'toqqa bo'lmasa meni telefonlarimni oladimi? Qimmatga olgan telefonlarim, pullarim. Nima qilsin? Oladi-da. Gadoy bo'lib qoldim. Sen o'zi eskidan gaday eding, yana ham gaday bo'lding. Trekkalingga qo'tag'imdan red qilaman bilan, ame. Jalab hammani so'kavermasdan Sardorni ham bir so'kinglar, ha? Yigirma ikki nol nolda ertaga revansh qilamizmi? 100 mayli ketdimmi? Ertaga bormam, yo'qman, Xudo bilan inshaalloh qilamiz. Aqling yetib. Tavba yo'q. Aqling yetsa. Aqlim yetmaganda sen bilan batir o'ynamasdim. Onangni ketdiga, sizga Qirg'izistondami? Aqlim yetgani uchun o'tiribman mana bitta gromch. Bitta so'kinglar. Hamma o'tib so'ksin. Ограничение, ограничение, ограничение. Ammini tillodan qilib yuboryapsizlar. U jalab biladi. Qani bu nima qilyapti? Kelin bo'ladi, akalar, kelin bo'ladi. Qashqadaryoni tandirlarini olib kelganman u Qashqadaryo. Tandirlar. Привет. Hello. Hello. How are you? How are you? Good, good, good. Nasılsın? İyi misin? Onangni siki bilan anam yutib qo'yadi. Good. Good, good, good. А, вечером играем. Ты эфир отключен зачем? Вечером, вечером ты я играем. Эфир отключен. Эфир ты блок, что ли, да? Нет, я тебя ждать. Ты меня, Я тебя ждать. А ты говоришь, ты меня скучаю. Ты говорил по батлу. На батле, на эфире ты я играем. Эфир, Играем, играем, Эфир. Да, играем. Эфир. Эфир. Ні, я... А, того разу у меня свет, свет. А у тебя Свет. ты qishloq Потуши, вот так. Ты qishloq живу, да? Ты qishloq живу, да? Свет потушили. А, это qishloq, да? Это qishloq. Свет отключен, это qishloq, да? Отключен, отключен, да, отключен, да. Вау. Это ты живу qishloq, да? Ты живу qishloq, да? Нет, нет. Деревня, поселка, поселка, Нет, да? в городе. А зачем в городе свет? Свет. Свет. Aman Зачем тебе? ketgas. Городской, у тебя лицо городской, девочка. Да, Да? Да. Да. Нет, войну. Вань. У нас из-за ситуации в стране у нас энергетики нет. И отключение света из-за ситуации в стране. Вот так. Вот это бомба, да? Да. На эфире у тебя qishloq, у тебя город, типа, там бомба. Просто отключили. Отключили. Так. Ey, принеси, блядь, чай, Сардор, блядь. Принеси ты меня чай, блядь. Ты 22 летом, да? Ты 22 летом, да? 20. Ты 20 летом? 20. Я 22 летом. O'qizchani xursand qiling, tog'ajon. O'qizchani xursand qiling. Ukrainaga yaqinda boraman, tog'ajon. O'qizchani xursand qiling, tog'a. U, u, u. Ne, гандон, uva гандон yuribdi, бля, Ты пидарас, Гермиона бля. или Гарри Поттер? Да. Ты Гермиона, я Гарри Поттер. Ой, Ой, я ти фанат Гаррі Поттера? Дякую за підписки. Да. Ой, я приехал в Украину. Да? Да, скоро. Хорошо. Я Тебя обязательно, пустят, хорошо. я обязательно приехал в Украину. Я в Украину приехал. Серьезно? Ya молодец, Ali Banat. 100 milliard yutsin Ali Banat. Shu qimorda bor pulni Ali Banat yutib olsin. Ali Banat ertaga Bugattilarda yursin, biz xursand bo'lamiz. 1,5 milliard emas, 1,5 trillion yutib olsin Ali Banat. Ну да. O'zimizniki, У тебя такие Ali Banat. очки. Очки бомба. У меня очки там бренд. Вот это, вот это бренд. Бренд Miu Miu. Miu Miu. Сейчас. Miu Miu бренд. Miu Miu. Miu Miu бренд. Да. Miu Miu бренд, да. Miu Miu бренд. Це, тобі 22, да? 22. Я 22 лет. Ты учишься в университете? Университете нету, я разный рабочий там, бетон, монолит, там. А, бетон, я поняла, бетон, да, бетон. Мгм. Я строю. Строишь дома, дома строишь, да? Да, там дома, там бетон, стройка, я строитель. Строитель, а. Да, Тяжело работаешь? да. Ты строитель, Ну, я, можно сказать, что немножко, немножко строитель, да. У тебя дома строитель нету? Я приехал там. Побой, побой, у тебя дома там. Краска, краска. Подработка? Да, Подработка? да. У тебя дома есть или нету? Есть, есть. Есть? О, о, как, как. Я приехал. Я приехал. Украина приехал. Ой, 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 ой. Снайп! Снайп! Voy, tog'a. Bobo. Bitta yutib bering, bitta yutib bering, tog'a, borgan paytimiz bilan. Tog'a, chiqmay qolmasin, hali aka, rahmat. La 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 la. А зачем, Ля-ля-ля. Зачем у тебя глаза очень красивые? Спасибо. А у тебя какие глаза? Мне глаза. Aslan aka, assalomu alaykum. Yo'q, bu nima gap? Очки mni sindirib oldim. Aslan aka o'zi yo'qmidi? Yo'q. Дякую. Bo'ldi, bo'ldi aka, bosaveringizlar. Aldab sotishdimi deb, ha? Aldab sotishdimikan bu haromlar bilan? Ey, mana bu yoqdan chiqib ketibdi. Mana bu yoqdan chiqib ketibdi. Aldab sotsak, sotgan bo'lsa, sikar edim, biladi. Men упаковка dan dokumentlar olib qo'yib kelganman. Almashtirib beradi bu uyni eskilar. Ani oq bo'ri kelib nima qildi hozir? Asxon akamda o'zi yo'qmidi? Ha, bo'pti, keyinroq kelaman deb ketdi. Voy, jalab sindirib qo'ydim men. Ha, nimaga bunday qildi? U nima bo'ldi? Ha? Очки shuni kirdi. Очки Man qizda chiroyli ko'rsatyapti. Shuni kirdi. Сука. Пять роз, пять роз, пять роз, пять роз. Он ушел. Пять роз, пять роз, пять роз, пять роз. Jalab. А какие у тебя хобби? У меня хобби, я там музыкант. В свободное время я музыка. А, жанр, жанр. Жанр рэп. Рэп? Да. А можешь спеть? Сейчас? Да. Сейчас сегодня очень большой батл. У меня. Я поняла. Сели связки, да? Сели связки. Да, Джон, да. Да. А у тебя дети есть в 22? Дети это нету, я холостой человек, у меня жена брат нету. Hem onangni sikiying Я o'tib поняла. ketdi. Холостой, разнорабочий, да? Да, холостой. Чи? Вау! Да ты коллекционируешь очки? Сейчас новые очки, упаковка там. Сейчас новые. Как там, красавчик или нету? Без красавчик, да? Да, я отображаюсь. Сейчас. Sardorni so'kaylik deyapti. За Барсу So'kinglar. шарить, за Барсу. Bo'pti, so'kinglar. Hamma o'tib so'ksin. Ketdi, hamma so'kamiz. И что, я тебе нравлюсь? Sardor ko't deb yozadi. Hamma so'kamiz. Ketdi. Что там? Сардор, Кто? нравлюсь? Нравлюсь. Что нравлюсь? Я тебе. А, ты меня? Коллекцию? Ты всю коллекцию мне показываешь? Нет, нет, это новые очки, это новые очки. Там, So'kyapti hamma. Там новые очки. Очень На похоже. базаре, на базаре. Да. Бренд на базаре. Да. Ya qo'tag'im, meni yozmanglar. Я тоже купила к Новому году. О, с Новым годом. Ты Снегурочка. Ага. Что там? Что там? Qanday? Ты танцуешь? Сардор, ты танцуешь? Танцуешь там сейчас сегодня ozroq charchadim-da. Ozroq charchadim-da, ozroq charchadim-da. На мене світло світить червоне просто, якщо Там заберу. charchadim nima akalar, charchadim. Ozroqgina charchadim deyishim kerakda, bugun charchadim. Да, Я ты сейчас- прикольный. Да. Сегодня, девочка, очень-очень я устал. Просто так, ассаламу алейкум, алейкум ассалам, там, подписчики, ассалам, разговаривай сейчас. Завтра там день или, короче, завтра там музыка, музыка, большой шоу. Ты. Я говорю. Поняла. Договорной батл, да? Договорный без, а, нету. Большой шоу, там прикольно, там музыка, пузыка, там шоу. А, я поняла. Я поняла. Окей. Окей. Окей, завтра. Сегодня я устал, очень устал, девочка. А ты долго в эфире? Нет, сейчас. А, ты идешь спать. Ты сейчас идешь спать. Все, тогда спасибо тебе большое. Спокойной ночи. Bye-bye. Bye-bye. Спасибо. Bye-bye. Все, удачи. Окей. Пока-пока. Ochkicham qanday? Ha? Qanday mana shu ochkicham? Bo'lmayman. Efirga emas, ko'chaga taqqan. Ya пиздец. O'g'lim, bo'lmayman ko'chaga. Ya Taqqan, пиздец, пиздец. ko'chaga taqqan. Lekin brend. Hozir ochdim. Hamma so'ksin Sardorni kirib. Упаковка chasidan hozir ochdim, aka. Hamma so'ksin. Bo'lmayman. Super. Yo'q, zo'r bo'ladi. So'kinglar. Yarashdi. Bundan oldingi o'zingizniki yaxshi. Endi efirga-da, u o'zimniki efirga. Yaxshi-ku. Assalomu alaykum. Qalaysiz, Sardor aka? Bitta uxlay, akalar, bitta uxlay. Bitta uxlay. Erta ko'rishamiz. Joninglar sog' bo'lsin, a? Erta ko'rishamiz. Bugun zo'r batilla qilib berdim-ku, charchadim, akalar. Rahmat. Jonlaring sog' bo'lsin. Erta ko'rishamiz, aka. Shunda ko'z yumish kerak aka, salomat bo'lasan deb boshqa yo'l. Lekin Bek молодец bola, Bekni bir tarafini hurmat qilaman. Nima shuncha urushganman bo'lmasam. Sariflagan amlarini qaytib chiqib tema ham qilmagan, o'sha bilan o'sha salomalik o'sha yerdan, o'sha yerdan davom ettirib ketavergan. Amlari Bek tema qiladi. Man bir marta urushgandan keyin nahvi o'rganman ki, mana misol bundan bir 2 yil oldin. Oddiy misol Gul opa sizlarga kelib bo'lmagan gaplar gapirdi masalan-da, o'sha paytda men hech narsa deganim. Va именно siz Qaysi jalab bu? Qaysi jalab? Qaysi jalab? Mana shu Daryo opa ertalabdan kechgacha biz bilan gaplashganda o'sha paytlari. Men povudni bermaganman, bir nimalar dedi-ku sizlarga. Idin naqd deb shunday telefon o'chirgan paytda o'sha Daryo opa через Daryo opa orqali bu deb men bilan gaplashadi. Man tan olaman dangalchasiga. Elyor o'zing ham aytganman, san bilan Farg'onada yashaganman. Odilni sikaman endi deyapti, sikaman aka. Odil seni sikan ekan. Ya onangni omini yeysan, onangni ko'tiga sikay. Ya onangni ko'tiga sikasan, tamomcha. Onangni omini yeysan. Seni zoting bilan onangni omini yeysan. Man tilim qishitma, o'zi pizdesib tashlayman mana shu yerda. So'kma, nima qilasan? Ya xolos, man bunga hech narsa demayapman, man o'zi o'zi so'kyapti. Bunga nima dedim? Hamma Odilni so'ksin. Hamma Odilni so'kinglar. Hamma Odilni so'ksin, tamom, ketdik. Yo'q, so'kaman deyapti, ey. Hamma Odilni so'ksin. So'kaman deyapti, men sikaman deb o'tibdi aka, uzr, mendan o'tdi xato. Guluydi efirida hamma Odilni so'ksin. Hamma Odilni so'kinglar kirib. Man shunday deb yo'qman, mana sikaman deb yo'qman mana. Men sikaman deb Okey, bular uzr aka. Hozir o'zini erkak kishi, erkak kishi abdushi sevib qoladi-ku, Gul opa, hozir ko'ziga hech narsa ko'rinmayapti, Odil akani. Hozir bizga ha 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 deydi-da, bitta yarashuv Telefon qilib bor-ku. siking demay, WhatsAppda telefon qilib Mana yerda kechirasiz bir aka. tiyinda hozir shuncha gapimiz. Bir tiyin. Karam aka, men noto'g'ri o'qidim, uzr. Kirib aka. Hamma yoz. Hozir Odilni tushirib tursak, Charosxon chiqqanmikan? Tushirmasak ham chiqadi, Odildan qo'rqmaydi. Aka, bitta narsada ikkovini eshitsak, bir oy ham eshitsak ham foydasi yo'q bu narsani. U o'zinikini to'g'ri deydi, bu odam o'zinikini to'g'ri deydi. Ikkalasi o'zi gaplashib hal qilsin, to'g'risi. Bu yerda u Odil aka ham прав, u ham balki biz eshitmagan gaplarimiz bordir, Odil aka bir nima degandir, u ham прав dir. To'g'risi. Man bitta aybim nima aytaymi? Man rashk deganim. Tamom. Aybim tamoman shu. Pastda gandom muncha ko'payib ketdi. Kimdir jo'natdi. Az aka kecha menga ham jo'natdi. Otildi qilib yotdi. O'rtamacha tur. Manzil kerak emas. Az aka jo'natdi. Точно, az UFC bor. Azlagami biladi. Точно o'sha. Точно o'sha Az aka jo'natdi. Mana Men efirni kesyapman. Kecha menga ham jo'natdi-da. Rep qilyapti. Ha, mana Az jo'natdi. Mana Az jo'natib qo'ydim. Erkakcha bittang yozqani Az aka jo'natdimi yo'qmi sizlarga? Ha, mana Az deb kirdim Az. Aziz, mana Aziz, kam Buni beramikin? Yozinglar. Qaranglar. Ey, qaynangni berasan dadamga, qaynam sikib yuradi. Ey, qaynangni berasan Elyor dadamga. Kira yozinglar-da, ha? Ular gazini. Tugmali shart bajarganiga Yozinglar, qaynangni berasan Elyor deylar, dadasi bo'ydoq ekan, qaynangni berasan deylar. Hammasini so'kinglar, bekkacha qo'shib so'kinglar. Hammasini so'kinglar. Ha, qaynangni olib beraman, o'zim sikib yuraman, o'zim sikib yuraman. O'zim so'kinglar, hamma so'ksin. Chumo bilan. Salmon nima qilsa o'sha ishni qilasanlar, chumolar. Mana chuchol. Yaloqi. So'kinglar. Elyor qaynangni olib berasan deylar. Menga WhatsAppda telefon qilib, "Odil, kimga o'chaylik" deb. Ey, boshingga qo'tag'an. Ha. Xoinni bolasi xoin bo'ladi-da, nima bo'ladi? Vaqtda mani qo'tolmos eslaysanmi? Odil Jo'rajon, Efiroch, aktiving zo'r. Iltimos, sen bilan battle o'ynaylik, donatlaring ko'p deb. Ey, boshingga qo'tag'an, sen ikki ko'tlani. Hozir daxuy orqadasan sen, chumosan senlar. Hammang daxuy orqadasan. Hammang orqadasan sen, chumolar jalab. Daxuy orqadasan hozir. Hamma dedingiz yozyapti. Hammang orqadasan daxuy hozir. Chumochalar bilan. Hozir chumochalar bilan. Bu bola yaxshi bola. Hozir qaytamiz, qaytamiz deb turinglar. O, ochar deb turinglar, qaytamiz. Bu bratishka zo'r bola, Samarqandskiy. Daxuy orqadasan hozir mendan, hammang jalab. Men kim u jalab, senlar kim bilan. Ну, периодически все ладно. O, qaytinglar so'kasizlar keyin. Shashin. Komment ochadi, onang sizga g'iybatchilar. Qani ochdimi tettiringlar biz so'kasizlar. Ochmabdi-da bu onang. Men sizlarga spoiler ketaman. Ha, so'kishni boshlaylar. So'kishni boshlaylar. So'kishni boshlaylar. Endi 3 oyda 11 ming dollar, 143 million berganmi? 11 ming dollar bo'ladimi? Ketdi. Mana mana Guluydi efiri. Elyor qayningni Azizga ber, dadasiga deb yozinglar. Elyor qayningni Azizni dadasiga ber, sikib yotadi deylar. Etinglar. Qayningni Azizga ber, sikib yotadi deylar. Aka, meni nikinni so'ktiryapsiz aka. So'kinglar. O'ptim so'kinglar. Yaxshi ish qilmayapsiz. Aziz, nima qilyapsan? Senlar so'ktiryapman. So'kinglar, qaynasini dadamga bersin, qaynasini dadamga, qaynam sikiyotsin. Dada, dadam sikiyotsin. Amini ochib og'zingga borib berib kelaman hozir. O'tari bormi? So'kinglar, bila. Menga qo'yib qo'yganini qaranglarmi, gandonni. Ular ham kelib yozaverar ekan, a? Ha, iloji yo'qda, otasi odam berib bo'lgan. Chumoda, chumo bo'lib turibdi. O'zi bilmaydi chumo bo'layotgan odamlarni. Chumo bo'layotgan bilmayapti odamlar. Odilni so'kinglar, birovdan qolgan amga Azim, foyda qilma. Qoningni aylantir, yo am sikmaganga shunaqa bo'lyapsan, ko'cha-ko'chaga chiqmaganga, bu yo bir narsa. Va boshqa Oilangga qayt, gandon, rosa so'kinglar. Mustafo degan donatordan pul so'rabdi, bila pidaraz yana pul so'rabdi Mustafo degan. Dalbek onasi jalab. Ammo uyimda o'tiribman-ku man. Ya onangni sikaysan, uyimda o'tiribman, dalbayob. Yeban. Boshingga qo'tag'im, o'qimagan. O'chirdi. Ertaga bugun dadamga video qo'ydirsam bo'lar ekan, dadamga. Elyorjon o'g'lim, bir ayiz bor ekan, shu ayizni menga bersiz, anchadan beri xotin qidiryapman. Bir Elyor degan bola bor ekan, shu qaynasi bor ekan, shu qaynasini menga bersa o'zim oq quyib boqtar edi deb ertaga video qilgizaman, qarab turinglar. Bu Ravshan aka keldimi? Jalavor Ravshan borku, polni qizlarga padal keladi. Yo'q, bizni ham qiz bola ko'ryaptimi deyman bu avezim. Roman. Bitta so'kinglar. Miss Madina. Boshladik deydi. Nimani? Boshladik debdi. Boshladik deydi. To'rtinchi bilan blokka ketdim. Uspet qilmayapti. Uspet qilmayapti. Olib uspet qilmayapti. Uspet qilmayapti. O'tinglar, o'tinglar, yordam qilinglar, sizlar ham bilan yordam. Hamma yordamga. Bitta jangga yopishamiz tamom. Ikkinchi telefondan blok qilyapti. O'tmayapsizlar-da. 30 ta odam bo'lib ketsa, uspet qilmaydi, nima qilyapti degan bilmaydi. 30 ta 50 ta odam bo'lsa blok qilolmaydi. So'kinglar, urg'aymog'igacha so'kinglar, uni sikinglar. Rahmat. Uspet qilmasin, udalit qilib. Endi mana shuni hujjat qilganda mana shuni so'ktirib o'tiraman jalab. Donator bo'laman, boshqa bo'laman jalab. Nikini o'zgartirib yuboramiz hujjat qilgan donatorlarni. Mana shunday ko'rsatib o'tiraman, so'kasizlar jalab. Qayerdan keldim o'zi? Alisa darsi. Xudodan qo'rq. Tarbiyasizlar. Xudo borsanlarga eshitdingmi? Voy, voy. Asal chekanmi? Alisa дальше. Xudo borsanlarga, Xudoga soldim hammangni. Voy, voy. Qilyapti deydi. Qani bunisini ko'raylikchi, kim ekan? Xasta bo'lma jonim, Ha? ado bo'laman. Ha? Mendan oldin o'lma ishon, Ha? tamom bo'laman. Voy. Voy. Ha? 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 Seni hamma Ha? hammadan yaxshi ko'rib Ha? sevaman. Salom, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ahmad aka, rahmat sizga. Yaxshi niyatlaringiz uchun. Bizni tarbiyamizga ta'sir qilasiz deb Voy. yog'li shokolatingiz. Voy. Ahmad, Yahmad Voy. bu boshladi deydi. Nima? Nima boshladi? Uxlab qolibsizlarmi? Yozaveringlar. Chiqaralar. Mendan oldin o'lma ishon. O'lib qolaman. Ha, opa. Tushunmayapman bu turgan. Ashula ham aytmay qo'ydi-ya bu qiz. Ashula ham aytmay qo'ydi. Aka, nimani go'shtdan shashlik yeydi bu odamlarga qiziqda aka. Sardor, man go'shtdan shashlik yeyishini aytaymi? Mana bu tiranozavrni go'shti deyiladi do'stlar. Bizlar oddiy shashlik yemaymiz. O'lib ketgan bo'lsa ham men uchun bittasini tiriltirib, o'shani go'shtdan yeyapman. Sardor aka, nimani TikTokerlarda raqobatchilari bormi? Bor. Sizlarda ham bor. Kim sizni raqobat? Sizga mana Nurbek, Andijanskiy, Amriganskiy. Mana Men ancha ko'rgani keldim Afg'onda. Kumush to'p bo'ldi. Azizxon Po'lat Alamdar. O'tganimda to'xtaman. Men tashlab qo'ydim. Rasmini, basharasini. Mushni qilib shug'ullangan shu bilan. Bo'ptimi? Yaxshilab bitta. O'zing yaxshimisan? Qayerdasan? Buxorodan? Ya. Bo'ldi, хорошо. Bo'lganda so'rovlar. Akam men, bratim Eko Max. Oqilov legenda. Oqilov legenda. Legenda. Красавчик. Красавчик. Oqilov. Voy бля. Oqilov. Молодец. Bu bunaqa insonlar ko'paysin, ey akalar. Voy бля, cher to'xtamabdi. 7 yildan beri yashirib kelgan bir shaxsiy sirimni oshkor qilmoqchiman. Meni o'zi to'liq ism sharifim Oqilov Sardor. Oqilov Sardor. Bitta podpiska, bitta like bosib qo'yinglar. Bo'ladi, yangi akkaunt. 7 yildan beri yashirib kelgan bir shaxsiy sirimni oshkor qilmoqchiman. Sardor gangster emasmi? Kommentariyani o'qiylikchi. Oqilov Sardor Chinorovich. Oqilov Sardor Chinorovich. Oqilov Sardor Chingiz o'g'li. Voy блядь. Voy onasi. Oqilov Sardor Sulton o'g'li. Voy блядь, kommentarlar o'ldirishganda. Do'stlar, men bugun bir qaror oldim. Ya qaroringizga qo'taqimsiz, kiraylikchi. Urdi, urdi aka. Aziya aka bitta gul. Aziya bitta gul. Nima qilamiz? Shularni efirini buzaylikmi? Gul beringlar. Ha? Gul, gul, gul. Urdi, urdi, u tarafdan urdi, u tarafdan urdi. Gul. Xo'p desalang buzamiz, bu yo'q desalang Aziya aka. buzmaymiz. Aziya qaytdi. Ingizni amiga qaytdi, bo'pti, buzinglar kirib o'yinini. Asal, asal bir bola, bir bola. Sevgisini shot bilan ko'rsatdi. Hamma o'tib bittadan so'ksin. Odam agar qaytsa, xolasi yangi yilgacha 50 ga chiqadilar. Mana shu yerda plakat 50 lira. Rahmat. To'rt. Bittaga qalaysiz? Ikki so'zida ikki. Lab qay. Hammasi qochib ketadi mana yobirlaring shu. Boshladik. Boshladik deyapti. Давай, do'stlar ikkita. Bismillah, boshladik. Bismillah boshla. Ay bila maza qilamiz. Bismillah boshladik deydi. Sizlarga aka o'sha yuribdi ekan biladi. Bizga kelmaydi, hamma amlardi ekanda. Og'zimga bermay turdilar aka shu paytda. Azartni, azart kelgan paytim mana azartni bo'lgan vaqtimda. Shu og'izga berishni to'xtatib turinglar, deydi. Yaxshilab og'ziga beringlar. Bosing sizlarga aka. Bosing. Yaxshilab bering. Yarashadi. Birov keldi. Kimga birov keldi? Давай, давай, do'stlar, давай, hammalar, hammalar, do'stlar, layklar, podpiska. Hamma to'plarga podpiska bosinglar. Birov keldi. Kimga birov keldi? Azamga Bir nimalar. Ana unaqa deb gapirmanglar. Man mana shunaqa yozyapti mana hamma. Kechasi ovqatlanish yo'q qilaman. O'zlarim o'tirishni mumkin. Mana. Am. Am. Buni yesam mazza. Men menga am deb yozib kelyapti. Am am dedi-da. Am deyapti hammasi qanjiqlarda. Qanaqamisanlar? Am demanglar. Qaros nima deyapti biladi. Batilda man batilda ko'rib turibsanlar. O'chiring blok kelgan sizga. Hammang blok deb yozma, u tirikchilik qilayotgan payti. Voy, hammani yettita ko'ryapsizlar. Ha? Am bor. Aa. O'chiring. Blok nahvoy. E, pashon nahvoy, oxirini ishlaylik bola. Ha. Kimdir reyt qilyapti buni. Nechta odam bor? Aziz odam jo'natdi. Aziz odam jo'natibdi. Aziz kim? UFC bor-ku. Ha, poxoy menga blok kelsa. Давай, oxiri, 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 aka, aka, oxiri. Snayp, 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 oxiri aka, bermang. Aka, oxiri. Aka, oxiri ishlaylar, qaramanglar. Yozinglar urma gandon, urma padarka gandon. Endi but holiga o'tinglar mana endi. Endi jirillamadi mana u holiga o'tinglar. Urma gandon deb yozinglar. 16ga chiqdingiz, tabrik. Ha, endi jirillaydi mana. Ha. Urma gandon deb yozinglar hamma. Endi jirillaydi. Qarab turinglar. Dopiga o'ynanglar, iltimos. Zo'r bo'ldi-da, qanday o'ynadik hozir? Sizlar tomondan urildi, biz ham urdik. Просто lop o'ynalmayapti-da. Sizlar ham krisali oxirida urdinglar-ku, biz ham urdik. Like bosinglar. Hammalar 2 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 qiz. Ketin 2 qiz. Haftini qarang, ana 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 shiz. Kellaring ey qanjiqlar. Ko'zi tushyapti. Donatorni suy. Yapti mana u jalabdi bola. Ko'rdinglarmi? Bo'g'iladi. O'zida bo'g'ilmasa ham donatorda bo'g'iladi. Donatorda bo'g'iladi. Turib qol bu yerdan. O'zida bo'g'ilmaydi, donatorda bo'g'iladi. Haromlardi. Turib qol bu yerdan qanjiqlar. Давай, давай, hamma like bossin, hamma like bossin. Iltimos jigarlarim, iltimos. Meni qurolim shu yerda. Iltimos. Meni o'qtaryapti. Meni o'qtaryapti. Sardor o'rtog'i Aziz UFC. Aziz UFC. Aziz aka, nima xohlayapsiz bizdan aka? Biz tirikchilik qilib o'tiribmiz. Iltimos bezovta qilmang aka. O'sha qilmanglar deb tirikchilik qilyapman. Bitta TikTokda bitta men tirikchilik qilay xolosda jonim. Hammalaring chiqib ketinglar. TikTokdan hammalaring chiqib ketinglar, bitta o'zim qolib ketay. Kim zo'r? Mayli buni bezda qilmaydi. Qa? Bu kim? Gul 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 gul. Biz o'tolmadik. Ha, bu buni aktivini ko'tarib bermanglar. Nima deding? Gandini. Lekin o'rtoqlarim Gandu deb chaqirishadi. Sizga qaysi biri qul? Endi meni ismim Gandini. Nima deding? Gandini. Lekin o'rtoqlarim Gandu deb chaqirishadi. O'z beramiz 5 bitta dangi. As nima degan? Patsoy urma. Voy billa. Tabiiy aka. Bitta dangi. Bunga yozinglar, chush gandonlar deylar. Chush gandonlar deb yozinglar irodaga. Ana ularga. Давай. Chush gandonlar va nimadan deylar. Sambek aka, nimasi paxtasini qo'yib qo'yganmisiz? Nimasi urmayapsiz deydi. Menga yopishib olgan. Sambek aka, go'sht qo'shilasizmi? Sambek aka, chiqaring deb chiqadimi? Qo'llaringda qaytaraman, qo'shiq aytib. Ey, erkakdan go'shtdan tushib olib turib, buyoqqa kelib olgan ko'pangda. Voy bilan Sambek aka. Men ko'rib o'tiribman. Mana dukni ko'ryaptimi? Shuni ham ko'rdim, shuni bor. Bloklab yuborganman men. Assalomu alaykum. Boshlandik. Bismillah. Sizlarni yubordim meni efirimga boringlar, negativ yozsalar. Yo'lda bizga ketadi dedimi? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, urmaymiz, urmaymiz. Anaqa yutib ketgansan. Bizga o'tib ursanglar yutib keta olamiz. Bu turibdi biz Qarang, yutib keta qanaqa olmaymiz. yozuvlar kelyapti, qarang. Betingizni olib turing-da, betingizni olib turing. Olib turing betingizni. Kommentariyani o'chirib tashlayman men. Yo'q, yo'q, o'chirmang, o'chirmang. Yoqib qo'ying kommentariyani. Ketib qolar ekansiz. Uni oldinda Aziz yubordi-yu, помните, Aziz yubordi o'sha negativni bizga. Hozir ham Aziz qilyapti. Yana Aziz qilyaptimi? Ha. Sen belki asta boshlangan, tema boshlangandan. Qaysi Aziz? O'zbekda yoqda obedga ishlaydi deydi-ku, yarim oshim ishlab ketdi. Hech kallasi ishlamayman. Uyqudan turgandan beri to'pi chechyapman. Вообще boshim ishlamayapti. O'rgata o'rgata o'zimda omad bor aka. Bo'ldi. Shishadan so'kdim. Shishadan so'kdim. Biz tugadi demasdan Lekin man san mani Ahmad Bizning efirda xir deb Mana shu ayolni ko'rsam tavba qildim, tavba qildim. Qanaqadir bir bunaqa ahvolni qarang. Ahvolni qarang. E E Mana effektlari chiqib ketadi. Voy. Bunaqa. Bunaqa. Enam tengilari ham TikTokka kirib olavergan-da, buni qarang. E Arkada jalab. Arqaga. Arqa fonni qarang, buni qarang. Jalab. Ah, qo'lim tirnog'im kirligini qaranglar. Arqa fonni qaranglar. Aha. O. Voy, бля. Basharani qarang. E? Voy, бля, hozirgi qisqani. E? Bizning efirda sher bo'lib yurgan bir xil donatorlar boshqalarni efirida quyon bo'lib jonim, asalim, qandim, WhatsAppga yur deb yurgan ekan. Voy, bilmay qopmiz. Bizni efirdan uchib kirib, voy, voy deyotgan donatorlar. Boshqalarni efirida esa quyonga o'xshab, mushukka o'xshab miau, miau deb yurgan. Asal qizlar, shakar qizlar, qaymoq qizlar. Musofirda yurgan amerikalik donatorlarga jo'natib qo'yamiz. Oy. Bizni efirda sher bo'layotgan donatorlarga boshqa efirlarda miau. Mana shu donatorlarga ham oson emas-da. Bizni mana tepada turgan bu bratanlar, bular mujik jalab birorta aydaqaga qaramay uraveradi-da bizga. Lekin qolgan donatorlarga qiyin. Ursa, voy anonga manoncha padar ko'rdingiz-ku. Voy bunga yashini uradi bechoralar. Efirda nima shunaqa? Odamlar bitta buyruq. Ha, Mustafa ham bilan yomon sikdida chimma qildi. Hozir kelaman dedi-da. Shunday qilib qoldi lekin. Mustafa, bu bitta ikkitadan padarga xuyna ukam. Assalomu alaykum. Ukajonim. Iltimos, menga Tavba qildim bilan 50 ga kirgani. Bu kim bu? Qulog'i katta. Qani? Akam keldi. Sardor, Dubayga bording, Qozog'istonga bording, Turkiyaga bording, Londonlarga bording. Nima uchun sen vodiyga bormaysan? Vodiyga TikTokka kiradigan qiziqadiganlar bormi? TikTokda teng yarmidan ko'pi vodiyda rulet qiladi-yu. Qo'ysangchi, 100%. Agar mana shu videomiz Text my wife and Kimga uradi? 2 metrli afrikalik 200 yoshli malika bor. Do'stim, assalom. Sardor gangster. Buni so'kinglar. Ya bu qorong'ida yuribdi jalab. Yana Burxon hojim bugun to'y bor ekan. Hojim. Молодцы, Короче, bu video обращение Sot. Nimaga qilmaysan? Nimaga sen aravada qolib ketding? Qanaqa katta pul kerak? Menga qara, qo'yluga kelib 500 ming so'mlik chimchi salatdan o'zi chimchini o'zini olib kelib, olib ketib borib sotsang ham kuniga pul topsang bo'ladi, normalniy. Men bilasan. Oy. Oy бля. Ты живой! Живой! 10 ming like! Gold bilan to'xtar. Mana shu qayerlik qayerlik deyaverasizlar. Qayerlik ekanmi? Learn how to avoid this difficult Родные, все вместе. Sizga bir hoji akani bir Azim akam bo'lardi. Roman TikTokerlar deydi. TikTokda nom borligini, TikTokda pul borligini bilib qolishdimi deyman bu yundi xo'rlar jalab. Ana Nasim Xolov, mana Jinquvar Shuhrat Kattayda oshnasi yetkazib qo'ylar. Mana shu video обращениямni внимательно eshitsin. TikTokerlar deb gapirganingda siskaman, ey. YouTube'ing bo'lami, Instagram'ing bo'lami, boshqa joying bo'lami, TikTokka tashlaganingda og'zi badaningga sikib yuboraman, ey. Sardor kanistr miyingga yaxshilab quyib olgin. Eshak qancha harakat qilsa ham, qancha harasa ham sher bo'lmaydi, sherni narisi bo'lmaydi. Tushundingmi? Chiqib olib, Nasim Xolibmi, Jinquvar, Shuhrat Koptu, o'zingdan kim yasab olding? TikTokda pul borligini bilib qolding. Dalbayob, gaday bu. Пожалуйста, брат. Umurbek Million. Chiroyli ekan. Qancha turadi? Cho'ntaging ko'tarmaydi. Ferrari. Birovga qoldi u. 11.98. Бірақ класс чыгып дегенсе, э? Нормально aka, астық. Нормально өткен aka. Uchta берем болды. Бір uchta qo'ya olасың aka. Сен через ақшаңды беріп, Өзбекстандағы інің бар ғой сенің, інілеріңе үш қойды алғызып aka, uchta qo'y. Мешітке, мына ертең, ертең күн, міне бүгін өзі жұма. Жұма күні aka, жұма күні. Жұмаға aka, мешітке aka апарып uchta qo'y болды. Сатып болсын. Bir so'm pul topganim yo'q, gapimni eshit. Men pul topish uchun kirmayman, chiroyli o'yin bo'ldi. Qo'limdan kelgancha. Bitta qo'yni tugul, bitta qo'yni oyog'ini ham pulini topganim yo'q. Qo'limdan kelgancha ertaga shunday mashinadan zvon qilib, O'zbekistonda masjidga emas, qo'chqorni so'ydirib, katta qo'chqor. Katta, bizda Qashqadaryoda mayda qo'chqor bo'lmaydi. Mana Xudo haqqi 50 kilolik qo'chqorni shuni so'ydirib, xalqqa tun tarqataveraman. Hisobni aka, aka, Ahmad aka. Ha, biz uyda so'yilgan bu. O mening ukam. O mening ukam. Biz uyda so'yilganmidi? Shunaqa edi. Молодец. Assalomu Bo'ladi, yaxshi. Ismingiz kim, ismingiz? Feruza. Qayerdansiz? Toshkent. O'laysiz, hijobli qiz ekansiz. Men siz bilan o'ynolmayman. Joningiz sog' bo'lsin. Uzr. Mayli, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Bu qizda ham ish ko'p mana. Assalomu alaykum. iPhone bering. Nasib bo'lsa, tug'ilgan kunimgacha O'zbekistonga bormasam, 13 dekabr kuniga eslab qolinglar. O'ng quloq, chap quloq. Отдельно, отдельно taklifnoma berish yo'q. Sizlar ko'pchilik, men bir kishi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar 13 dekabr kuniga tashkil olmasa echikkanligini o'taman. 13 dekabr kuniga unutmanglar. Заметка. Eshityapsizlarmi? Заметка cha. Chiroyligina. E, bu kim? Bu kim? E, Ozoda opa ikki qatmi? E, xoningni ko'tiga ski. Mehr ila nazar solganlar, so'ng boshqacha bo'lib qolganlar. Ozoda opa ikki qatmi? Yana u 70 ta bolasi bor-u. E, tug'ib charchamadi, shu opam ham tug'ib charchamadi. Ozoda opa bo'ldi endi. Dunyoni yarmini siz tug'ib yuboryapsiz, Ozoda opa. Bolasi ko'pligidan qaysi biri armiyaga ketganini bilmay yuribdi, opam ham. A. Lekin yaxshi ayol, ko'nglida kiri yo'q ayol. Ko'nglida kiri yo'q, o'shaning uchun har yili ikki qat bo'ladi. Ko'nglida kiri yo'q, o'shaning uchun har yili ikki qat bo'ladi. Eslaymasin. Ey, ko'tiga qo'tag'im. Mana bu bola yomon yeydi, qalam. Qalampirni yomon yeydi, mana bu bola. Ha. Nima? Bu qaranglar, ey. Dur bilmaydi. 2-0. Oqilib. Bu qaranglar. 16 ta vini bor. 16 ta vin. Qarab tur, mana 16 ta vin, kunta bilan. Ko'p bilan. Ye. 16. 16 ta vini yo'qib qoldi. Qayerga ketdi? O vin arimi qayerga chiqdi? Sen ko'p ekansan. Kelish qilib, olish qilding, seni Sen gandon. Короче, 16 ta vini bor edi. Qizlar bilan o'ynadik. Qizlar bilan o'ynasak ham ketyapti-da vin. Yutib qo'ydimmi, chiqib ketdi, uzib chiqib ketdi bitta qiz. Keyin один один o'ynaymiz dedim. Shunday o'ynadi, 16 ta vin yo'q-da. Boshqatdan qo'y bitta debdi. Qani u qit? Mana. Один один o'ynayapmiz endi. 16 ta vini. Bitta video chiqarish qilmasam man ko'rbacha. Qarab tur, mana 16 ta vin, kunta bilan. Ko'p bilan. Vin yo'q. O venarimi qayerga chiqildi? Sen ko'p ekansan, sen bilan qushlarni manga olib kelish qilib, vinimni olish qilding. Seni o'zingga o'rmani. Sen gandonni. Sen man ko'p. To'g'ri olmadi. Yaxshi. Gullardan chiroyligim, go'zallikka boyligim, mehrimni Mana shu 1,5 litrlik kolani tojikistonliklar uchun 40 sekundda ichib yuboraman. Bitta ko'tarishda. Qani unda? Ketdik. Kechiringlar meni. Onaydi ko'tiga ski. Onaydi. Sportsmenlarimizga ham hayron qolaman-da. Bular Oxiri buni ham yasashadi-da qo'ldan kelgancha. sportsmenmi, masxarabozmi, bilib ham bo'lmay qoldi jalab. Bir-birini shu darajada haqorat qilib, izdivassa qiladi, tushunib bo'lmaydi jalab. 5-6 ta sportsmenlarni ishoninglar, ikkita shapalog'imni hammasini hamiga tiqib qo'yaman-da. To'g'risi, Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi sportsmenlarni, zo'r sportsmenlarni hurmatini to'kib, bir-biriga video обращение qilib, hamma joyda amini chiqarib tashlayapti. Yana bularni orzusi UFCga chiqish. Bunaqa holatda sen qo'tag'imdan nariga ham o'tmaysan, hammangni ko'tiga sizlar. Bittasi bittasiga vizit tashlasa, bittasi izdivassa qilar ekan, lenga qo'tag'im sanlarda. Ko'tlaringni qisib, trenirovkangni qilib, bular yurtimizni bayrog'ini balandlarga ko'tarsang bo'lmaydimi, jalab bir-biringni. Onangni eshak siksin senlarni. Chinor. Chinorni ham onasini eshak sikkan odam. Tojik ko't naxuy. Tojiklar ko't naxuy. Yes. Ko't naxuy tojiklar. Astag'firullah. Ko'tlarga ko'tlarga podeshka qiladi. Tushundingmi? Onangni onasini omiga eshak siksin o'sha chinoringni. Aytib qo'y naxuy. Именно mana shunaqa ko't insonlarga podeshka qiladigan tojiklarni so'kyapman men. Og'ziga qo'tag'im o'shalarni. Onangni sizga o'sha chinorni. Tushundingmi? Onasini eshak siksin o'sha chinorni. Haromini. Men videoda ham aytganman. Onasini sikkan odam. Tojik tojikka podeshka qilgan sabab aytaymi? Ko't ko'tga podeshka qiladi va ana yerda ko'tlar paxta qo'yib yuraveradi. Rahmat aka. Shunaqa yig'ib O'zimni родной ukam tirikmi yoki o'likmi hali ham shubhadaman. Ukamni bir topib beringlar menga, bir ko'ray ukamni. Va unaqa qilma, bitta raund tushibdi. Yiqilsam bir chetda turishdi qarab, qo'yishmadi hatto holimni so'rab. Ko'zguga boqqanda ahvolim ko'rib, o'zimni tanimay sarsonman ona. Yor avval vafoga qasam ichirdi, so'ng aldab jonimni qandan ko'chirdi. Ming bora adashdim, ming bor kechirdim, shunda ham uchun yomonman ona. Bekxonni haqiqiy legenda ashulalari. Meni shogirdim bo'ladi TikTokda bu bola. Meni shogirdim bo'ladi bu. Endi hozir uncha bir-birimizni yoqtirmay ketganmiz, bari sabablarga nima? Bu Bekxonni birinchi shogirdim bo'ladi bu meni. Otada yo'q velik, mahrga Otada yo'q velik, mahrga so'raydi gelik. Moli dunyo yor bo'lmaydi, qizlarga eslatib qo'yaylik. Yor yor bilan dang. Olib ketsincha qancha buzadi yigit. Bugun buluti, bugun tutuncha. Yor yor bilan yaringda olib ketguncha qancha ezlar yigit. Omadini bersin bu bolani ham. Yo'q, yo'q. Mana haqiqiy, mana. Nim boradi janon. O'yinimizda nima qurbon. O'ylaringizdan o'rgilay. Ha jonim. Nim boradi janon. O'yiningizdan to'yga aytmadim seni deb. Ha endi aytmadi, nima qilay, aytsa bo'lardi, men brachkam bo'ladi. Ashulalari zo'r. Qaysi ashulasi? Qaysi ashulasi rek bo'ldi? Ana. Pulni ustun qo'ygan saxiylikda поздравляю. Assalomu alaykum. Mana ashulasi hit bo'lgan buni. Boy akam pulni pulga urar toy akam. Soqqadan muammo yo'q, gap yo'q akam. Ko'chada yurib qo'yar hashif akam. Ehsonga boy kamtar boylardan hoji akam. Boy akam murfatlikni yorib qo'yar. Bu ham yorgan. Sen xohlagan men ishqi men men sen men men O arkadami deyman taka. Otada yo'q velik. Unutmang. Oho. Tashvish yo'q. Tavakkal. Oho. Bu ashulani yosh edi bu. Yosh paytida aytgan. Yomon chiqqan bu. Haqiqiy do'st ko'p bo'lmaydi. Barmoq bilan sanasang yet. Просто qanaqa seni shogirding bo'ladi deyishlari mumkin. Meni Menda donat o'ta kuchli bo'lgan. O'ta silishkim kuchli bo'lgan. Bekxanni o'zi ham biladi. Silishkim. Oyiga 60-70 ming topmasam uxlamasdim. Oyiga 60 ming, 70 ming topmasam uxlamasdim. Oyiga. Unda ochib o'rib aytaman. Bekxan ham biladi. Sardor 10 parta yutaman deb kelsa 10 parta yutkizib ketardi menga. O'sha paytda. Bitta futbolkam qolibdi, qarang. Bitta futbolkam qoldi mana. Ha, ko'tman agar bir dona mana shu Oqilov deb yozilgan futbolkam qoldi. O'sha paytda 40 ta, 50 ta, 30 ta, 15 ta odam o'tirar edi Bekxanda. Ertalabda Bekxan sovuq uyga chiqib, o'tin qalalab, onangni sikib qachon uni olib ketaman ekan, onangni sikib bir bo'ladi. Men xuddi qanaqa so'kinyapman, xuddi shunaqa so'kinib efir qilib o'tirardi, o't qalab. Agar yolg'on bo'lsa o'zi ham aytsin. O'tirib o'tin o'tqalar edi. Xarob uy, so'kinib, sovuq shapkalar kiyib olgan, ustiga paltolar kiyib olgan. Keyin men kirganman, men tortganman batilga, meni stilimni o'g'irlagan. Azaga sizni stilingiz bo'yicha degan bo'pti. Men donatorlarning rasmini qilib olib chiqsam, u ham donatorlarini rasmini qilib olib chiqar. Xullas, batillarga qo'shganman. Poni stillarni yaxshi olib bordi. Keyin orada nonoshmi nima hali meni haligi nima haligi oti nima Toshkentlik hammani yozib beraveradi ustidan. Dodash, ha. G'iybatmi debdi. Boring buyuzda amiga kirib keting, g'iybatingizga qo'ttag'im bu yerda nima bo'yapti, onangizni sikesizni biladi. Bloklab yubordim men onangizga. Dodashmi nona, ha. Nonash bilan battle o'ynashni boshladim, Dodash bilan. Senga ham kelami bilmayman. U bilan battle o'ynashni boshladim. U ham bir odamni og'zida, odam oz o'tirardi unda ham. So'ksam ham o'tiraverardi u. So'ksam ham. Sal gapirsang negativ boshlanadi-da. Ha, yo'q, gap endi просто gapirsam bilan qo'tam negativ amlaki bo'ladi-da. Onangni sizga eringni biladi. Senlar normal odam bo'lsang, jalab uyingda eringni xizmatini qilib, oilangni xizmatini qilib o'tirasan. Amliging uchun mana shu yerda xor bo'yapsan onangni sizga. To'rtta gul ber, to'rtta gul ber deb. Xor bo'yapsan onangni sizga yillar. Keyin nonash o'sha Dodash bilan o'ynashni boshladim. Dodash rosa ko'tardi. Men Tojikiston deb paytimda Sardor bilan Tojikiston dedim, Qozog'iston dedim. Sardor bilan Qozog'iston dedim, Sampular bilan. Sampu men Istanbul tog'a, u daxuya hammamiz o'sha dedik. Qo'tag'imga shuni kanaga, kanada yopishgan edi u Dodash. Meni ushagan edi. Meni aktiv zo'rda, unda 30 ta 40 ta odam o'tiradi. Meni kanada yopishgan meni asbobimga. Battle ochdim kelaveradi. O'yin oxiri keyin aktivlari yaxshilashdi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Keyin Bekxan bilan o'ynashni boshlashdi ikkovi. Keyin men uni qo'yib yubordim, Bekxan bilan o'ynashni boshlashgan ikkovi. Bekxan onam deyardi. U odam ham menga rahmat etsin. U odam eri bilan ham tanishtirgan men bo'laman. Meni efirimda turib eri bilan tanishdi. Ana shu eri bilan, bo'yvatcha eri bilan. Keyin vino zavodni boshlig'i bor, Shuhrat Sho'xa degan, taniysizlar-a? Toshkentda vino zavodini boshlig'i Shuhrat akam. Shuhrat Sho'xa puli daxoy odam-da, maytda yuradi. Shuhrat akam taniysizlar-a? Sho'xa semiz. O'sha vino zavodni boshlig'i bo'ladi, Toshkentda vino zavodni boshlig'i bo'ladi. Pul daxoy jalab. Dacha pacha, gasisa, masisa hamma yo'g'i bor. Shuhrat Sho'xa. Yangi kirgan qiz bir sikadi-yu. Goret. Nima go'ri? Nima deyapsan, ey qo'tag'im? Narig'ida yur. Ketding cho'niga. Shuhrat Musayevmi? Yo'q, Shuhrat Sho'xa. 40-levelda. Niki Shuhrat Sho'xa hozir. Ha, hozir ham Shuhrat aka. Shuhrat aka. U puli ko'p Toshkentda nimada? Vino zavodni egasi o'sha Shuhrat akam. Shuhrat. Xullas puli ko'p odam. Ashiyam yetdi. Do'stlar, Azizga rahmat etgin dedi. Azizga rahmat etgin, seni shu darajaga olib chiqdi dedi. Batillar totib o'ynashdi dedi. Nonoshga, dodoshga. Yo'q, rahmat dedi. Birov bilmaydi aka. Birov bilmaydi bu yerda. Ishonavering. Odamlar bizga yetib kelguncha qanaqa onasini sizga ko'tlik qiladi-da, biz bilan batil o'ynab pikka chiqqanda bizga keladi-da. Odamlar pikka chiqadi-ku, pikka chiqqanda Sardor bilan bizga ro'para keladi. Bo'ldi, undan pik bo'lmaydi u odam. Ergacha gapda yetib kelguncha necha rig'idan o'tadi. Pikka chiqadigan paytda. U ham erga tegib ketdi. Baxtli bo'lib ketdi. Bekxonam mana ancha o'zini o'zi o'g'nadi. Bekxonam oldin o'tin sindirib turadigan uylari yo'q. Lekin mana ustozi hali ham mana shunaqa uyda yotibdi mana. Sababchi bo'lgan insonni hech qachon unutma. Esingdan chiqarma. Sababchi. Agar men senga motivatsiya bermaganimda sen o'sha o'tin sindirib o'tib ketganding yana. Hali ham o'tin sindirib turgan bo'larding. Shuning uchun sababchi. Men sen turki bo'lganimga sababchi. Menga Sardor yordam qilgan. Men mana hozirgacha tan olaman Sardor. Sardor. Lekin o'zimdan ham harakat bo'lgan. Sardor ko'p turki bo'lgan. Men o'shaning uchun Sardorni men tan olaman. Menga turki Sardor bo'lgan. Sardor yordam qilgan menga. Ko'targan. Qolganini men o'zim eplab ketdim. Shuning uchun sababchi bo'lgan insonni hech qachon odamlar borki, o'zini o'zi o'ltirib yuboryapti. Aziz ko'p qiyinchilik ko'rgansan, malades TikTokda o'zing deb. Qani aka, men yemagan bo'qim qolmagan bilan. Chingiz bilan Sardor bizni qanaqa xo'rlar edi. Iloji yo'q, yashash uchun kurash bo'lgan. Sardor dadang ekanda debdi. Temur Sardor dadam emas, Sardor meni do'stim, o'rtog'im, og'aynim, ustozim, любой narsa desam bo'laveradi. Sardordan oldin efir ochgansiz. Конечно, Sardordan oldin efir ochganman. Endi bu omadda, bu omad. Shuni eslangdan chiqarmanglar. Lekin aktorstvada menga onasini sizga bu TikTok territoriyasida menga ro'para keladigani yo'q. Aktorstva gap to'g'risida ham. Menga to'g'ri keladigani yo'q. Aktorstva lak nima gap to'g'risida. Sikib yuboraman gapda ham, aktorstvada ham, qiliqda ham. Nu omad. Tushunyapsizlarmi? Omad. Omad Sardorda. Sardorga berilgan. Sardorda aktorstva yo'q, azart bor. Tushunyapsizlarmi? Azart bor. Menda aktorstva bor. Omad bu. Shuni eslangdan chiqarmanglar. Bu bizni qo'limizda emas. Xudoyim xalqqa odamni yuzini issiq qilib berar ekan. Yuzni issiq qilar ekan. U kimni qiladi, qachon qiladi, uni hech kim bilmaydi. Sardor qaytmaydi. Endi Sardor bo'ydoq, shuni bir eslangdan chiqarmanglar. Men ham bo'ydoqli paytimda meni ro'paramga onangni sikigin, ey, Azroil ham chiqolmasdi. Meni bo'ydoqli paytimda hozirgi yoshda ham men bitta jinni hozir men bo'ydoqli paytimda Azroil chiqolmasdi oldimdan. Azroil meni bo'ydoq paytimda. Men bilan yomon xuligan bo'lganman. Xuyna men bo'ydoq emasman. Meni bola chaqam bor, oilam bor. Endi bu narsani hech kimga tushuntirib bo'lmaydi. Qachonki o'zing oilali bo'lmaguningcha, farzandli bo'lmaguningcha hech kim tushunmaydi. Tushunyapsizlarmi? Oilali bo'lgandan keyin odam baribir adin xuy o'zini bosadi. Sardor ham qiziq-ku, bu onasizki bo'ydoq odam, hammamiz bo'ydoq bo'lib o'tganmiz-da, tolg'u tolqon qilib yuborganmiz bo'ydoqli paytda. Hozir ham pidarazmiz u. Hozir ham. Lekin bo'ydoq navqiron paytdagiga biz yuzlasha olmaymiz baribir. Shunday baribir biz bosh Sardorga yetib ololmaymiz. Biz Sardor oldinda, ertaga Sardor uylangandan keyin, farzandli bo'lgandan keyin u ham pasayadi. Sardordan dalböpi ham chiqib keladi. Bizdan-da dalböpi chiqib keladi yana. Bitta qo'toqbosh chiqib keladi bu yerda. Bitta bo'ydoq qo'toqbosh chiqib keladi, u ham po'x qo'yiz jalab. U qo'toqbosh ham uylangandan keyin, farzandli bo'lgandan keyin yana sekin tushib qoladi. Men astag'firulloh, Xudoga qasam, agar qiz farzandim bo'lsa, hayotimda shartdan o'ynamayman. Men anavi qiz farzandi bo'lib turib shartdan o'ynayap turganlarga xuyyat qilaman. Xudo tepada, men qo'rqaman. Erkecha gap, qiz bola nihol. Qiz bolani voy bilat. Ey, ertaga dadasi bunaqa shartdan batil yursa, qizini birov sikib yuradi. Bunday dadang shartdan batil o'ynayotgan chiqur, bunday sikib yotaveradi, jalab dadasi ertaga shartdan batil o'ynab yotaveradi. Batilga qarab, dadang efirda o'chirdi, bor endi yugur deb kirgizib yuboradi. Qiz bola, uy, men hayotimda tavba qilib hech kimdan qo'rqmayman. Qiz farzand ko'rishdan qo'rqaman. Qiz jannati, qiz bola juda zo'r, otaga o'ta mehribon, lekin biz pidarazmiz. Biz pidarazmiz. Men xotinim bir tug'ay desa, yuragim meni tepa, yuragim tushib qoladi. Bo'ladi deyman. Meni cho'chitma, meni qo'rqitma deyman. Ertaga qiz farzand yomon emas, lekin biz arqamiz shaltaq, arqamiz enasini amiga kirib yotibdi arqamiz. Boray onangizga cho'nilayman, urviningga qo'tag'im. 11-urviningga qo'tag'im seni 07. Seni kekirtigingga qo'tag'im bilan ko't. Arqamiz chataq. Arqa onasini amiga kirib yotibdi biladi. Shartlar bilan har xil. Ha, o'g'il bolaga onasini sikaydigan joyi bor. Qo'ppa o'g'risan bo'ldi. Lubo bitta jalabga ham uylanib olaveradi. Biz uylanyapmiz misol. Boshqa o'g'il bolaga qizig'i yo'q ekan onasini siki. O'g'il bolaga farqi yo'q ekan. Lekin qiz farzandi bo'lib turmaydi biladi. Qo'tag'ini ko'rsatib, enasini amiga sikmaydi biladi. Buyusini amiga isqirtlik qilib turganlar ertaga qizingni og'ziga sikadi, Shanur. Qizingni og'ziga sikadi, ko'zingni och, ey jinnilar. Men bilaman, bitta ikkita endi qizing bor, ey, bir kun ko'zingni oldida olib chiqib yetib sikadi qizingni. Ey, qiz farzanding bo'lib haromlik qilma, O'g'il bola bo'lsa qo'ysinim biladi. Aqlingni yig'ishtirish bor biladi. Men qiz farzand ko'rsam hayotda o'ynamayman batil shartdan. Men qo'rqaman. Chunki ertaga men qizimni tarbiyasiga ta'sir qiladi. Ertaga biladi, maktabga yurishi bor, o'rta yarimini oldida yurishi bor. Qiz bola nozik. Qiz bola o'ta nozik, o'g'il bola qo'tag'bosh. U qo'tag'im nima deyapti u ko't?